Tasavvur qil, narigi xonada oilang kuzatib o'tiribdi, Elyor aka, dedi. Nimani kuzatadi? Efirda mayli, kuzatgan bo'lsa kuzatgan, man nima yomon gap gapirganim yo'q. Chiqishganim yo'q, aka. Opa, qachon kelasiz, deydi. Sizlar layk bosib turdi. Oldingidaqa bunday nimam yo'q, shartdan o'ynagim yo'q. Yotib olaman, Yotib Green olaman. karta chiqmadi, buvingdami gazga green karta chiqmadi. Biroz sorry dedi. Chiqqanda ketamidingiz? Ha, yo'q. Ha. Nima qilasiz siz borib olib? Opa, trak minaman man borsam aka, сразу. Pravez bormi? Pravani o'shdan olasiz-ku. O'shda olasizmi? Ha. Pravani o'shdan olasiz, yengil mashinaga ham O'zbekiston pravalari o'tmaydi yerda. Meksikamdan ketavering. Yo'q, Meksika bilan bo'lmaydi, opa, hozir qiyin bo'lib qoldi-da. Yevropa ham yaxshi bo'lib qoldi-yu. Mana bugun Men mana bilgan odam borda, Elyor, Izrail degan joy bor ekan, Izrailga ketdi. Misr bo'lib ketdi. Pulini hisobini o'zi bilmasa kerak. U nima ish qilar ekan deyman. Ayol kishimi? Ayol kishi. Kishadi. Sikishadimi? Sikishadi. Chetda amdi qadri balandda. Hamma nashnani sikishadi urasiz. Yo'q, Bu ayol rostdan, unaqa rostdan. sikishadigan emasda. Rostdan opa, dollardan baland, dollardan qimmatda amdi narxi. Aytdi, amga qarab dollarning narxi belgilanadi. Mani qizni suhbatini oling. Buni ham figurasi zo'r ekan. Nima degan, nima berasiz? Rosa yaxshi qiz, shu ham. Chaqiringchi. Mana Nozi. Nozi, qalaysiz? Yaxshi, o'zi qalaysiz? Siz emassiz. Rahmat, yaxshi, o'zi qalaysiz? Jonim, личка ngizga yozsam javob bermadingiz-u. Qachon yozdingiz? Qodir, qalaysiz? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Siz? Aka, yaxshimi, charchamayapsizlarmi? Личка ngizga yozdim. Assalomu alaykum. Yo'q, yozdingiz Qarab личка mga. Qachon yozdingiz личка mga? Voy, Elyor, yozyapsizmi личка siga? Ha, sevaman-da, sevaman deb yozdim-da. Ha, Nozi ham chiroyli, chiroyli bo'lib ketdi-da keyin. Mammasi bilan ko'tini ko'ring buni, pizdes. Mammasi, mamma Muncha yana o'zidan ketib qolibdimi Sardorgacha borib? WhatsApp sila, Qodir? WhatsApp silasini chiqarib yuborsam sharmanda bo'lib ketishini o'ylamayapti. Dianani WhatsApp silasi bor ekan. Menga bittasi aytdi. Chiqarib yuboraman, jig'imga tegyapti. Diana ekan. Sardorga borib saxovat, ya Sardorga borib saxovat so'rabdi bitta qiz. Diana degan qiz. Meniki ham bor, chiqarib yubormanglar, iltimos. Endi WhatsApp sila qilish yomon emas-u. Yo'q, hozir qarangda, Gulyobchi, masalan biz ko'tarilib ketsak maqtanib o'tirmaymiz-ku, mana shunaqa ko'tarildim deb odamlarni mensimaymiz, qilmaymiz-ku, bir xil ushlaymiz hammani. Men hayotda ko'tarilmaganman. Yaqinda ko'tarilib ketib odam mensimayapti o'zicha. Sardorga zато men borganman, hech kim bormagan Sardorga. Maqtanchoq, shunday, voy, Sardorga borib saxovat so'rab. Sardoringiz denasini eshaksin, qo'tag'imda yashini. Turib buyingdami gazga gapirayotgan odamingni betiga qo'tag'im, so'ska. Onangni sizga kelgandanmi shuni gapiryapsan, am bilan. Ya qizargan sochingga qo'tag'im sani ko'nchinni bilan. Elyor, o'zingda bo'l. Gul opa, ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Urushmanglar, Nozi. Bunga bordim, bunga bordim, bunga bordim. Ya qo'taqqa borib buyingdami gaz. Elyor, o'zingda bo'l. WhatsApp, O'zingda- WhatsApp. Hamma amsan buyingdami gaz. Sen yechinmaganmisan? U yechingan. Men quvvat, men yechingan bo'lsam WhatsApp sila qilmaganman. Xo'zalar, tushundingmi? Tushundingmi, xorg'oma? Sen erkaklar orqasidan ko'tarilgan bo'lsang, biz o'zimiz kuchimiz yetmay To'g'risi, opa, o'zi farishta emas-ku. Isqir, tushundingmi? Buni videosini tarqataman, buni videosini tarqataman. Qaralamagan, tushundingmi? O'zingda bo'l, xorg'oma, tushundingmi? Ya turib uyingdami gaz. Sani onangni amiga sikkan, tushundingmi? Ey, oy. O'zingda bo'l bila. O'zingda bo'l, xorg'oma. O'zingda bo'l, onamni so'kmasin. Onamni so'kmasin, Gulyobchi. Men onamni so'kmadim. Elyor, ayol kishi-yu. Yo, gapini qarang, nima qilasan bilan birga o'ynab yurgan odaming tema qilib sikasanmi, блядь, o'zing farishta bo'lsang ekan. Tema qilib o'zi boshladi, gapirmasin. O'zi. O'zi boshladi. O'zi kelib boshladi. Man emas, xo'pmi? Bilmasang, gapirma вообще. Tushundingmi? Dom dom dom. Qanday haromsanlar. San erkakmisan? Birovni Mayli. emas bo'lsin. Bo'pti, nima, Noziya opa? Bo'ldi, ana, bo'pti deyapti. Bo'ldi, xafa bo'lmang deyapti-yu. Xafa bo'lmang, opa. Uning nomiga. Ichalik man Onadan ora-orada ketsa, onangni mana shu oilang bilan itarib o'ynayman. Sanga emas, manga gapirish. Sandaqalar manga chiqa olmaydi, tushundingmi? Voy, Oldin bo'ldi, заебали. Nozi, bo'ldi, endi. Og'zingga beraman, yurasan keyin. Гандон, bo'ldi, qil amdilar. Qo'lingdan qo'taq keladimi? Figurang to'rt burchak bo'lib ketgan bilan. Yangi profil. Qaysi гандон olib o'tadi seni bilan? Shunga blokka ketib qoldi. Gulobchi, o'zida bo'lavering. Ya, Sizga bo'ldi, bir нахуй bo'lmasa, men kim deyapsan o'zingni? Uni kelib tema qilasan, buni kelib. E? Siz o'zingizni nima deyapsiz? Man sizga gapirayotganim yo'q. Erkak kishi bu, ебан. Ебан lar Ha, ovozini o'chirib qo'yganman. Turishingni qara bilan. O'zingiz turishingizni. Hurmatini qilgandan keyin bo'ldi qilib o'chirdi. Bo'ldi, Nozima opa deyapti, bo'ldi deyapti. Bo'ldi-da. Onamga Bo'ldi teginmasin deyapti, bo'lmasa bo'ldi, meni. Men onasiga teginayotganim yo'q. Nima deyapti, yana so'kyapti? Onangizdan kelyapti, Elyor. Hozir bir minut. Yo, onadan kelma, opajonim. Uyingizdan olib chiqib o'ldirib yuboraman, opa. Заебал, Onadan kelmang. блядь. Onamdan so'kadi, men onam so'kadi, onasidan tug'ilmagan hali. Mahallangizda sigirib yuribsiz ekan, opa. So'kmayman. Ne qo'shdingiz buni? Xunukligini qarang. Ha, sevaman dedingiz-ku, ебан misiz siz? Ham личка siga yozyapman. Qarang, ey, opa. Yuribsizda, balkon onamdan so'kyapti. Men odamni hurmat qilaman, lekin onamni Qodir aka, ishlaringiz yaxshimi, aka? Onam meni aziz Rahmat, narsam. aka, o'zingiz tinchsiz? Charchamayapsizmi? Men onam uchun butun dunyoni yondirib yuboraman kerak bo'lsa. Uylarga tinchlik, xotirjamlik. To'rt burchak bo'lib ketgan.